بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kecha yaqinda bir-birimizni Ramazon oyini kirishligi bilan tabrik qilib qutlagan edik. Bugun Ramazon oyi bilan vidolashadigan kun. Ertaga Eid Fitr, Eid Ramazon, Ramazon hayiti kunidir. Bir oy Ramazon ortda qoldi. Musulmon odam har bir o'tgan kunidan katta ibrat oladi. Hayot ana shunday tez o'tmoqda. Juda shiddat bilan u to'xtab turmaydi. Shuning uchun bu muborak Ramazon oyida va juda ham tez o'tib ketgan oyida qo'lga kiritilgan yaxshilik, fazilatlar bilan, go'zal axloq bilan keyingi keladigan 11 oyda hayot kechirmoqligimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Agar Alloh taoloning marhamati bilan fe'limiz o'zgargan bo'lsa, axloqimiz tuzalgan bo'lsa, qalbimizda muloyimlik paydo bo'lgan bo'lsa, qo'limizda saxovat erishgan bo'lsak, bu fazilatlar bilan kelasi 11 oyda yashamoq lozim. Alloh hammamizga o'zi muyassar, muvaffaq aylasin. Bir oylik Ramazon musulmon uchun bir yilga yetadigan ruhiy quvvat bo'lishi kerak. Ana shu Ramazon oyida qilgan ibodatlarimizdan, tutgan ro'zalarimizni, xatmi Qur'onlarimizni, solih amallarimizni Alloh xolisona qilingan amallar qatorida, oxiratda tosh bosadigan, tarozi bosadigan amallar qatorida qabul qilishligini o'zidan so'rab qolamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilgan. Bismillahir Rohmanir Rohim. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Ular beradigan narsalarini Alloh taologa qaytuvchi ekanliklaridan qalblari titrab beradilar. Bu oyat karima nozil bo'lganda Oyisha onamiz payg'ambarimiz alayhisalomdan nohotki ular shunday gunoh ishlarni qilganmikan degan ma'noda so'radilar. Payg'ambarimiz alayhisalom yo'q, ular roza tutardilar, ular namoz o'qirdilar. Ular zakot, sadaqot berardilar. Lekin qalblari titrardi, qo'rqardi. Alloh taolo qabul qildimikin yo'qmi deb. Shuning uchun ertaga hayit kuni, Ramazonning oxirgi kunida qalblarimizda ana shu hissiyot paydo bo'lishi kerak. Bir oy ibodat qildik. Ibodat oyida qo'ldan kelgancha ojizlik bilan amallarni qildik. Alloh dargohida qabul etasiz. Ertaga hayit namoziga chiqamiz. Mo'min musulmonlar uchun xursandchilik kuni. U ham bo'lsa Alloh taolo bu oyda ibodatni mukammal qilishlikka muvaffaq qilganligining xursandchiligi. El qatori men ham endi yeyman. El qatori men ham endi ichaman. Bo'ldi, ro'zadan chiqib oldim degan xursandchilik emas. Balki ibodatni mukammal qildik, Alloh yetkazdi, o'zi fazli bilan yetkazdi degan ma'nodagi xursandchilik bo'lishi kerak. Qul bi fadlillahi va rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Alloh taolo dedi: "Sen ayt, Alloh taoloning fazli bilan va rahmati bilan ana o'sha narsalar bilan ular xursandchilik qilsinlar. Bu ular uchun jam qiladigan narsalardan yaxshiroqdir." dedi. Jam qilayotgan moli dunyomizdan ko'ra bizga Alloh taoloning fazli, Alloh taoloning marhamati, fazli bilan amallarimizni qabul qilgani go'zal, biz xursand bo'ladigan ishdir. Alloh taolo fazliga olsin, qilgan amallarimizni dargohida husni qabul aylasin. Ulamolarimiz amallarni qabul bo'lganligining belgisi to'g'risida shunday marhamat qildilar: alamatu qabulil hasanati al hasanatu ba'daha. Har bir qilingan amalning qabul bo'lganligining belgisi ana shu amaldan keyin yaxshi ish qilish dedilar. Ramazon oyida qilgan amallarimizni, tutgan ro'zalarimizni qabul bo'lganligining belgisi keyingi oylarda ham Ramazon oyida qo'lga kiritilgan yaxshiliklar bilan yashash.
keyingi oyda ham bu oydan keyin yaxshi amallarni qilish bo'ladi. Alloh taolo hammamizga ana shu baxtni o'zi muyassar, muvaffaq aylasin. Alloh taoladan so'raymiz, Parvardigor hammalarimizni kelasi yillarga ham muborak Ramazon oyiga sihat salomatlikda, tinchlikda, ofiyatda yana yetmoqligimizni Alloh barchamizga nasib etsin. Alloh bizlarga Ramazonni salomat qilsin va bizlarni ham kelasi yil Ramazongacha Alloh salomat qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.